chekka bir qishloqning uyida shom payti yumushlar qizigan. Bir ayol ro'zg'orning ko'yida hovlida tinmasdan izg'igan. Bir o'zi giriftor bariga sigirlar sog'lar bir pasta. Kirlar ham osilar doriga tandirda olovi o'chmasdan. Kech payti dasturxon tuzagan topolmas shunda ham o'rnini. Yetaklab keladi ko'chadan o'yinga to'ymagan o'g'lini. Yarim tun uyqusi qochgandim eriga shivirlar asta u. Kam ko'zlar aytilar ro'zg'ordan o'g'ilga u kerak, qizga bu tonotar. Shoshilar ishiga. Qadirdon maktabga kelar u bir sinf o'quvchi qoshiga betashvish odamday kirar u. Qoshida bir sinf bolaning g'ussalar tarqaydi ongidan. Ularga tanitar olamni tonglarning musaffo rangida. Go'daklar mahf bo'lar so'ziga. Ovozi ohangday chorlaydi. Bir sinf bolaning ko'ziga bir dunyo hayratni joylaydi. Ilk bor nur tamshangan gullarday murg'aklar titrog'i sezilar. Shu sinf va mitti dillarda dunyoga kelar ilk orzular. Bilimga qonib shu ayoldan hislarga to'ldirib yurakni qanotlar yasashib xayoldan kezarlar osmonu falakni. Dars tugar. Mana u ko'chadan yana yo'l olmoqda uyiga. Har kungi tashvishlar qaytadan chirmashib oladi uyiga. Hayoti o'ziday soddadir. Garchi o'y tashvishi jon, biroq dunyoda umrlar topmadim shu sodda umrdan buyukroq. Chekka bir qishloqning bag'rida yashaydi xokisor insonim. Bir sinf o'quvchi nastida o'sha ilk buyuklik timsoli. Otadek zahmatkash, otadek buyuk, onadek mehribon, onadek suyuk. Kim bor undan ortiq hurmatga loyiq? Dunyoda tengi yo'q tabarruk inson. Ustoz muallimdir. Ustoz muallim. Qalbin qo'ri bilan ko'zimiz ochgan, yo'limizga umid urug'in sochgan. Qaynoq quchog'ida minglarni quchgan, nomi dildan o'chmas, tillarda doston, ustoz muallimdir. Ustoz muallim. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Assalomu alaykum madaniyat va ma'rifat telekanalining qadrli sodiq muxlislari. Sihat salomatlikda, tinchlik xotirjamlikda, bag'ri butunlikda sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da diydorlashib turganimizdan bag'oyatda baxtiyormiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz deya bugun yana g'oyibona xonadoningizda mehmon bo'lishni niyat etganmiz. Bugun yana ana shu go'zal chorshanba, bugun yana sizlarga ajoyib suhbatlarni, go'zal kuy qo'shiqlarni taqdim etish uchun ijodiy jamoamiz bilan yilib, yugurib bir hafta davomida mehnat qildik azizlar. Xabaringiz bor, bu hafta nihoyatda ko'tarinki ruhda o'tdi. Sababi bu haftada 1-oktyabr ustoz va murabbiy larning bayrami butun respublikamizda katta bir shodiyona sifatida nishonlandi. O'qituvchi, murabbiylar, sovg'a salomlar, iliq tilaklar, cheksiz tashakkurlarga ko'milib, nima deydi, o'zini kasbidan baraka topib, yaxshi ham ustoz ekanman, yaxshi ham o'qituvchi ekanman, yaxshi ham mana shu dargohda talabalarga, o'quvchilarga dars berar ekanman degan ajoyib o'y-xayol bilan mana shu bayramni o'tkazdilar. Aynan yurti tinch, osmoni musaffo yurtga aynan bugungidek yaxshi kunlar, xursandchilik ayyomlar juda ham yarashadi-da. Bayramlar, tantana ayyomlar bardavom xayrli bo'lsin deymiz. So'zimizdan tinglayotgan bo'lsangiz, sezgan bo'lsangiz, aynan bugun ham biz ustozlarni e'zozlagan holatda doimgidek ustozlar mavzusiga kirishamiz. Shunday, biz o'tgan safar ham ustozlar haqida suhbatlashgan edik, ko'plab ustozlarni, ko'plab ajoyib shogirdlarni taklif etgan edik. Vaqt yetmay qolgan. Shunday, vaqt yetmay qolgan edi. Umuman
aman ko'plab sonlarimizni aynan mana shu qadrli kasb egalariga bag'ishlasak ham kamlik qiladi aslida. Jasur muxlislarimizni ko'p kuttirmay, demak, bugungi mehmonlarimizni asta-asta taklif etsam. Do'stlik ordeni sohibi, ko'p yillik teleoperator, O'zbekiston Respublikasidagi barcha teleoperatorlarning otasi deya ularga bir norasmiy maqom ham berilgan Marat aka Muslimov. Keling ustoz. Assalomu alaykum. Keling ustoz, marhamat. O'zbekiston xalq hofizi Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutining ajoyib ustozi Erkin aka Ro'zmatov. Keling ustoz. Assalomu alaykum. Guliston va teatr jurnallari bosh muharrir o'rinbosari, ijodkor mehnat shuhrati ordeni sohibi O'ktam aka Mirzayorov. Keling O'ktam aka. Abdulla Avloniy nomidagi pedagogik mahorat milliy instituti rektori Abduval aka Ismoilov, sizni ham taklif etamiz. Mazkur institutning aniq va tabiiy fanlar bo'limi bosh mutaxassisi Dilafruzopa Azamatova. Marhamat, keling. Va bizda jasur yoshlar ham bor. Demak, xalqaro Adju universitetining ajoyib talabalari, katta-katta muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritayotgan ajoyib qizlar, marhamat, Tomaris Fayzullayeva, Xosiyat Ikromovalarni ham taklif etaman. Keling qizlar. Rahmat. Yashang, salomat bo'ling. Madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni sohibi xonanda Abbos G'afforov. Assalomu alaykum va sozanda yigitlarimiz, kuni xayrli bo'lsin deymiz. Assalomu alaykum ustozlar, assalomu alaykum qadrli mehmonlar. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin chindanda. Salomat bo'ling. An'anaga muvofiq biz doimgidek, bitta qo'shiqqa ixtiyor beramiz va undan keyin mavzuni sekin boshlab. Abbos aka ijrosida, demak, qaysi qo'shiqni tinglaymiz Abbos aka hozir? Hozir Olam bala, assalomu alaykum ustozlar. Sizga ham ustozlar. Sobir Abdulla so'zi bilan Muhammadjon Mirziyev musiqasi Parvo etib ketashilasini ijro qilib beraman. Oh, kelib gulzorma. Eshitamiz, eshitamiz. Marhamat, marhamat. Qani, biz tayyormiz. Xo'sh. Salomat bo'ling.
Katta rahmat. Boshqacha bo'ldi. Boshqacha bo'ldi. Ana kayfiyat ko'tarildi. Ko'rsingiz. Mana shunday kayfiyatimizni davom etamiz. Shunday azizlar, demak, bugun davramizda ajoyib ijodkorlar, ustozlar bor. Men agar aziz ustozlar ruxsatingiz bilan Abduval akadan suhbatni boshlasam, chunki mehmonimiz juda qisqa muddatga kelganlar, katta bir vazifalar bilan yuribdilar. Shuning uchun qisqa mana shu vaqtdan foydalanib, sizdan ozgina bo'lsa ham ma'lumotlarni olib olsak, marhamat. Mikrofonni, qulay mikrofonni olsangiz, umuman yaqinda bayram munosabati bilan davlatimiz rahbari aynan mazkur universitetning nomlanishi va umuman yurtimizdagi pedagogik kadrlarning maqomini yanada oshirish, ularga yaratilayotgan sharoitni yanada yaxshilash borasida ko'plab takliflar, ko'plab qarorlar, mana shu yangiliklar bilan bo'lishsangiz. Assalomu alaykum. Avvalambor bugungi mana shunday ajoyib kunda ajoyib ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Bunday ko'rsatuvga kelib, o'sha tizimda bo'layotgan islohotlar to'g'risida, bo'layotgan yangiliklar to'g'risida fikr almashish biz uchun ham baxt, ham sharaf hisoblanadi. Haqiqatda mana bugun aytib o'tganingizdek, kuni kecha 1-oktyabr o'qituvchilar, o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlab respublika bayram tadbiri aynan Abdulla Avloniy nomidagi Pedagogik mahorat milliy institutida o'tkazildi. Shuningdek, bevosita davlat rahbarining ishtirokchilarida o'tkazilgani bilan juda ham katta ahamiyatli hisoblanadi, sababki yurtimizda mana oxirgi yillar o'sha umumiy ta'lim sohasini rivojlantirishga, xususan o'qituvchi maqomini, nufuzini yuksaltirishga, ustozlar maqomini yuksaltirishga juda ham katta alohida e'tibor berilmoqda. Misol sifatida aytishimiz mumkinki, mana o'sha davlat byudjetini taqsimlayotgan paytda ham birinchi navbatda ta'lim tizimiga e'tibor berilishi amaliyoti kiritildi. Undan keyin shu asosdan kelib chiqqan holda maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlarini rivojlantirish, qayta qurish, rekonstruksiya qilish, umuman o'sha ta'lim olish sharoitiga, ta'lim olish uchun zarur bo'lgan barcha sharoitni yaratib berishga alohida e'tibor qaratildi. Mana bugun so'nggi 7 yilda ko'rib turibmizki, bu barcha amalga oshirilgan islohotlar o'zini natijasini berib turibdi. Mana kuni kecha bo'lgan yig'ilishda ham davlatimiz rahbari avvalambor eslatib o'tishimiz kerakki, nima uchun Avloniy instituti bo'lib o'tganligi, sababiki bundan ro'parasi 1 yil ilgari davlatimiz rahbarining bevosita tashabbuslari bilan shu institut rekonstruksiya qilish va qayta qurilish ishlariga kirishgan edi. Mana o'tgan 1 yil davomida institut to'liq qaytadan bunyod etildi desak to'g'ri bo'ladi, sababiki unda 2 ta yangi o'quv binosi, 2 ta zamonaviy yotoqxona, mehmonxonaga taqlid qiladigan darajadagi 2 ta yotoqxona, shu bilan birga zamonaviy STEM markazi, aniq va tabiiy fanlarni o'qitishga ixtisoslashgan, shuningdek Abdulla Avloniy nomidagi muzey va o'qituvchilarga o'sha masofadan ta'lim berishga imkoniyatlarini yaratib beradigan video studiya va boshqa bir qancha zamonaviy o'quv xonalari bunyod etildi. Mana shu yaratilgan sharoitlar bilan tanish maqsadida muhtaram prezidentimiz o'zlari tashrif buyurdilar hamda o'sha tashrif ketidan o'sha boyiga katta kengaytirilgan yig'ilish ulanib ketdi. Bu esa nafaqat biz institut jamoasi hayotida, balkim umuman ustozlar hayotida juda ham muhim voqeaga aylandi, tarixiy voqeaga aylandi. Endilikda mana aytishimiz mumkinki, mana yig'ilishda bo'lib o'tgan jarayonda muhtaram prezidentimiz ta'lim sohasiga olib borilgan sohadagi to'xtalar ekanlar, so'nggi yillarda olib borilgan ishlar natijasiga to'xtalib o'tib, shu bilan birga ayniqsa ustozning maqomiga alohida to'xtalib o'tdilar. Xususan mana pedagogning maqomi to'g'risida qonun qabul qilindi. Undan oldin esa konstitutsiyamiz yangilanganda konstitutsiyaga alohida o'qituvchi maqomi to'g'risidagi modda kiritildi. Bu konstitutsiyaga o'qituvchi moddasi kiritilgani, keyin pedagogning maqomi to'g'risidagi qonun qabul qilingani bu umuman o'qituvchini nufuzini yuksaltirishga, uni qadrini, qimmatini oshirishga juda ham katta xizmat qildi. Sababki avvallari mana o'qituvchini faqatgina ta'kidlab o'tildiki, bir har xil o'zini kasbiy faoliyatiga taalluqli bo'lmagan ishlarga jalb qilish, o'zini faoliyatiga taalluqli bo'lmagan majlislarga chaqirish yoki boshqa vazifalar bilan yuklash, uni umuman ta'limga bog'liq bo'lmagan vazifalar bilan band qilib qo'yish amaliyoti juda ham avj olgan edi. Buni oxir oqibatida o'qituvchilar o'zini dars jadvali paytida, o'zini dars soati paytida o'zini sinfxonasida emas, balkim paxta dalasida yoki boshqa jarayonlar bilan mashg'ul bo'lgan holatlar ko'p bo'lganligi o'z navbatida ular orqali
Nafaqat ustoz, uni o'quvchilari ham ta'lim olish imkoniyatidan bebahra qolgan holatlari bo'lgan edi. Bu narsa afsus bilan qayd etildi. Shuningdek, barham berildimi? Barham berildi. Endi mana shu qonun bilan oxirgi olib borilgan islohotlar bilan bo'lagi to'liq barham berildi. Endilikda ustozlar boshqa vazifalarni o'ylash emas, faqatgina o'zini darsini, o'zini ta'limini, o'zini o'quvchilariga ta'lim berish, bilim berish haqida o'ylayapti. Endi shunday ekan, o'qituvchilarni hamma sharoit yaratib berilgan ekan, hamma imkoniyat yaratib berildi, ularga huquqiy, moddiy jihatdan huquqlar, hamma imkoniyatlar ta'minlab berildi. Endilikda ularga qo'yilayotgan talab ham oshib bormoqda. Xususan endi o'qituvchi faqatgina shu kasb egasiman deb emas, balki o'zini ustida doimiy ishlashi, o'zini bilimini, salohiyatini rivojlantirib borishi, doimiy malakasini oshirishga alohida e'tibor berilmoqda. Shunday talablar qo'yilmoqda. Shunday ekan, bu Abdulla Avloniy nomidagi institut esa o'qituvchilarni salohiyatini, o'qituvchilarni mahoratini oshirish bo'yicha mas'ul institut qilib belgilandi. Prezidentimiz tomonidan kecha bu narsa katta yig'ilishda ta'kidlandi. Shunda shu bilan birgalikda hududlardagi pedagogik mahorat markazlari prezident qaroriga asosan qayta tashkil etildi. Bu markazlarni rivojlantirish bo'yicha ham alohida vazifalar belgilab berildi. Xususan uni ham shu aynan shu Abdulla Avloniy institutini andozasi asosida qayta qurish, rekonstruksiya qilish, sharoitlarni yaratish, shu bilan birga unga salohiyatli kadrlarni jalb qilish va eng zamonaviy formatdagi ta'lim jarayonini tashkil etish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Bu nima degani? Bu shu hozirgi kunda o'qituvchini bilimini salohiyatini rivojlantirish bo'yicha rivojlantirib borishni davlat siyosatining asosiy bo'g'inlariga ko'tarilmoqda. Bu narsa juda ham bir tomondan bizni faxr tuyg'usini uyg'otadi. Shu bilan birgalikda katta mas'uliyat yuklaydi. Shu bilan birga mana islohotlar natijasida aytishimiz mumkinki, o'qituvchini oyligini haligi nufuzini yuksaltirishda uni oylik maoshi ham muhim rol o'ynaydi. Bundan bir necha yil oldin o'qituvchini oyligini 1000 dollarga ko'taramiz deganlarda o'sha paytda har xil talqin bo'lgan, boshqa bo'lgan orzudek ko'ringan. Lekin mana hozirgi kunda buni isbotini ko'rib turibmizki, 6000 nafardan ortiq o'qituvchi 1000 dollardan ortiq oylik olayotganligi mana amaliy isbotini topdi. Mana shu amaliy isbotini topganligi. Shu mendan o'qituvchi bo'lsam. Hozir nafaqat siz ko'pchilik o'qituvchi bo'lmoqchi. Shunday Abdulla aka, mana hozir aytib o'tdingiz, moddiy jihatdan, huquqiy jihatdan va albatta o'zini ustida ishlaydigan o'qituvchi bugun hurmat va izzatda, chunki har doimgidan ko'ra bugunning bolasi bilan ishlash qiyinroq, bugunning bolasining ko'nglini topish qiyinroq, ularni zeriktirmay biror narsaga qiziqtirish nihoyatda murakkab. Agar o'qituvchi o'zini ustida ishlamas ekan, mana shu bugungi kundagi gadjetlardan ko'p narsani o'rganayotgan boladan ko'ra aqlliroq, tezkor, nima deydi va uddaburonroq bo'lmasa, bugungi kun bolasini o'ziga qaratishi nihoyatda qiyin va bu borada biz haqiqatda o'qituvchilarga hushyorlik tilaymiz. O'zini ustida ishlashlari kerak, bugungi zamon talabi shu. Haq gap, mana hozir o'qituvchini o'zini ustida ishlashga undash to'g'risida gapirdingiz. Mana kuni kecha shu yig'ilishda ham bu bo'yicha alohida vazifa berildiki, kasbiy rivojlanish kuni va kasbiy rivojlanish soati tadbiri joriy qilish bo'yicha vazifa belgilandi. Bu endi o'qituvchi faqatgina institut yoki markazga kelib bilimini oshirish emas, balki yil davomida o'zini ishlayotgan maktabida yoki o'zini maktabiga yaqin joylashgan tayanch maktabidagi trening, seminarlar, davra suhbatlari orqali hamda o'zini bevosita dars jarayonida ustoz shogird an'anasi orqali doimiy o'zini ustida ishlab borishga undovchi tizim yaratiladi. Bu narsa ham o'qituvchini nimani anglatadi? Bu demak, o'qituvchi hozir tez rivojlanib, shiddat bilan rivojlanib borayotgan jamiyatda o'qituvchi doimiy ravishda o'zini bilimini yangilab borish kerak. Uni kecha shu oliy ta'limni bitirib kelgan bilimi hozirgi kunda yetarli bo'lmayapti. Chunki oliy ta'lim bitirgandan keyin yangilik paydo bo'lyapti, zamon rivojlanyapti, ta'limga, ilm-fanga yangilik kirib kelyapti, ilmiy tadqiqot natijalari bevosita ta'lim jarayonida qo'llanilyapti. Bu esa doimiy o'qituvchidan ham o'rganishni, izlanishni va o'zini ustida ishlashni talab etadi. Rahmat. Men Erkin akaga yuzlanmoqchi edim. Erkin aka, marhamat, mikrofonni olsangiz. Endi hozir ta'lim haqida suhbatlashyapmiz. Odatda san'atni yaxshi ko'rgan bolalar ko'p hollarda bir aniq fanlarga uncha qiziqmaydilar-da. She'r yodlashni yaxshi ko'radilar, asarlar o'qishni, qo'shiq aytishni yaxshi ko'radilar. Umuman mana shu bu xonanda hayotida aynan sizni kasbingizdan kelib chiqib aytmoqchiman, dars berasiz, xalaqit qilmaydimi? Aniq fanlar rostdan kerak emasmi san'atkorlarga? Yo'q, endi nima? Avvalo assalomu alaykum. Biz tomosha qilib turgan aziz muxlislarimiz, bayramlar muborak avvalo. Har kunimiz bayramda bizda.
Şunun için bayram keyfiyeti yürüyüşümüz gerek. Bugünkü sohbetimizde elbette ben ustazlar bulan, ustazlar bayramlar mübarek olsun, salamat buluyorlar hammalariz. Şimdi o siz bergen savol elbette doğru tamamlayan var. Koşulmayı diyen tamamen gizem var. Ha, şunu değil. Lakin cüdeyem gerek. Cüdeyem gerek. Mesela aynısı mektepte uzdan başlayan basık. Mektepte uzdan başlayan basık. Mektepte uzda bala yakşı okuş gerek. Cüdeyem yakşı okuş gerek. Çünkü o şu mektepte agen bilimi kiyingi kiradigan o şu birinci baskıçı dediğimiz o şu sanat kolejleri de mi? İnstitüde mi? Elbette şu mektep programları asasında buladı. Lekin aynısı hafız bulaman, aşırılacı bulaman dediğin bola adabiyattan bahavar buluş gerek. Tarihtan bahavar buluş gerek. Geografiyadan bahavar buluş gerek. Fizkulturadan bahavar buluş gerek. Hemme fallardan bahavar buluş gerek. Aynısı matematikede. Jönden kep kaladı. Koşuş ayır işler. Şunun için bu birinci oran dinlerse. O şu uzunu, nümasını kasbiga qanday mehri bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha siz aytgan fanlarga ham albatta yuqori darajada bo'lish kerak. Bo'lmasa bolani o'sha qiynat nimasi, hayotiy ish kechinmasi, hayotga qadam qo'yishi, mana hozir eng texnika rivojlangan paytlarimiz, dolzarb paytlarimiz, tezkor paytlarimiz, tillarni o'rganishlar mana eng oldingi safda bo'lyapti. Bu o'sha ilimlerde o'rganish eng oldingi sarflarla bo'lyapti shuning uchun bitta o'zini yo'nalishi bilan cheklanib qoladigan bo'lsa albatta bola qiynanib qoladi. Rahmat. Salomat bo'ling. Erkin aka, shu fursatlarda esa biz sizga bir erkinlik qilamiz. Mayli, mayli. Sahnaga bir taklif etsak. Ana o'shinisi yaxshida. Biz sog'inganmiz qo'shiqlaringizni. Bu orada qaysi qo'shiq eshitamiz? Qaysini? Sizning hamma qo'shiqlaringizni yaxshi ko'ramiz. Ovoz rejissorimizdan iltimos qilamiz. Bizga mana shu ularga yuborilgan qo'shiqlardan eng go'zalini qo'yib berishlarini va bu orada men Abduvalakaga rahmat aytaman. Bugungi chiroyli suhbat uchun tashakkurimizni izhor qilamiz. Rahmat. Qoshlaringiz Usmonni qilmas havas. Ko'zlaringiz turmaga muhtoj emas. Qoshlaringiz Usmonni qilmas havas. Har ikkovi gohi-gohi o'ynashar. Nega o'ynar mendan o'zga payqamas. Har ikkovi gohi-gohi o'ynashar. Nega o'ynar mendan o'zga payqamas. Ko'zlaringiz turmaga muhtoj emas. Qoshlaringiz Usmonni qilmas havas. Har bir nafas sohtosh bersa gul olmang uni bo'lmasin yurishanda bunday xoruhas sohtosh bersa gul olmang uni bo'lmasin yurishanda bunday xoruhas ko'zlaringiz surmaga muhtoj emas qoshlaringiz Usmonni qilmas havas
ke başım yetti alkışlar bugün sizge karsa güldürak karsa güldüras minnetiniz tartın çüstü bilem küredi her tanda bülbül bas babas minnetiniz tartın çüstü bilem küredi her tanda bülbül bas babas gözleriniz sürmege muhtaç imez kaşlarınız Osman'ı kılmaz havas gözleriniz sürmege muhtaç imez kaşlarınız Osman'ı kılmaz havas gözleriniz sürmege muhtaç imez kaşlarınız Osman'ı kılmaz havas ay yaşayın yaşayın ustam salamat bulayım mazakıldık ve biz yakışı bir keyfiyette devam etmemiz şu fırsatlarda bizde bir mehmon borlar, tashrif aylaganlar, demak taklif etsak, Xalqaro Nordik universiteti o'qituvchisi Sitora Bonu Shomurodova kelganlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin va suhbatni davom ettiramiz. Marat dodam. Marat otam. Operatorlar ustozi, otasi. Operatorlar otasi, ustozi. Juda havas qildim. Sizning shogirdlaringiz nafaqat Markaziy Osiyo, Yevropada xohlagan joyda bor ekan. Dunyoning istalgan dunyoning xohlagan joyida bo'ladi. Xush kelibsiz ustoz. Bayram muborak bo'lsin. Juda ham xursandmiz. Bayram muborak bo'lsin. O'sha shogirdlaringiz ichida eng bir ko'nglingizga yaqini, sizni haqiqiy kasbingizni bir olgan shogirdingiz kim? Bu bitta emas. Unaqasi. Juda ham ko'p. Erkatoyi kim? Erkatoyi. Erkatoyi. Dangasa ishoqmas dedi-ku. Sho'x. Kamerada turibdi. Madaniyat va ma'rifat telekanali tasvirchisi Nozim aka Tolipov haqida gapiryapsiz. O'zining professionali. Hozir endi biz ustoz deyishadi. Hozir bizni shogirdlar ham ustoz bo'lgan hammasi. Bu dargohga kelganimizga endi o'zi televiziyani ochilgani 2 yildan keyin 70 yil bo'ladi. Men kelganimga 2 yildan keyin 60 yil bo'ladi. Biz kelganda bir bunaqa texnika yo'q edi. Endi bu har kelganimizda texnikani ko'rib xursand bo'lamiz. Bolam bilan ko'rsatuvlarni analiz qilamiz. Uchrashamiz bolam bilan. Shogirdlar yaxshi, shogirdlar. Ustoz hozir ham izlanishdasiz, ha? Nima yangilik chiqsa, baribir boxabar bo'lasiz. Endi elada operator o'lg'ulguncha operator. To'xtashga haqqi yo'q. To'xtash. Zamon bilan ham nafas. Zamon shunaqa. Shunday, shunday. Har kuni yangilik. Aha, aha. Endi shogirdlarni yetganda juda ham yaxshi bolalar ishlashadi. Oldin institutlar yo'q edi. Fakültetler yok idi operatörler. Hazır kolejler hem var. Operatörski fakültetler hem açken, ikide institüde açken bize. Kursattan çıkartken operatörler yaxşı. Şagirdlerimiz yaxşı. Kursatularını, spektaklarını, filmlerini kuramızda kursan bu götürəmiz hamamız. Mən fakat Mehmet, mənim ustazlarım var idi. Allah rahmet eylesin olsun. Ve ötüp gitti köpleden. Hazır sani ustozlar ko'p juda ham hammamiz shu ko'rib uchrashganda ana qilamiz bolalarning ishini analiz qilib muhokama qilamiz. Men tilaymanki hamma bolalar operatorlarimiz omadini bersin. Ustozlar ko'payaversin. Salomat bo'lsin. Ustozlarga ustozlarni kadr orqasida turgan ustozlarni tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda, yaxshi to'ylarda uchrashamiz. Rahmat. Ey yashang, salomat bo'ling. O'ktam akaga yuzlanmoqchi edim. O'ktam aka, xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Jurnalist sifatida mana matbuotda o'z o'rningizga egasiz, ustozsiz. Nafaqat yuzmangiz ustozsiz, balki sizning maqolalaringizni o'qib ham sizni ustoz sifatida ko'radigan ko'plab yoshlar bor. Umuman jurnalistga ustoz qanchalik qay darajada kerak? Mana shu maqolalarni o'qib, ko'rsatuvlarni ko'rib ham ustoz sanab yuraverish mumkinmi yoki aynan bevosita ustoz bilan ishlash ma'qulroqmi? Nima deysiz? Assalomu alaykum. Taklif uchun katta rahmat. Bitta o't bo'lgan suhbatlarga qo'shilaman albatta. Ustoz endi otangday ulug' degan bir bizning xalqimizni o'zini bir yaratgan
nima deydi, teoremasi bor-da. Biz ustozni ta'limini olmasa, shunchaki bir bir e'tibor qiladigan bo'lsak hayotga, hayotda biron bir kasb yo'q-ku, ustozsiz bir yuzaga chiqmagan bo'lsa. Ustoz juda ham ulug'. Qaysi ma'noda ulug'? Qaysi ma'nodagi ota-ona uyida bolasiga tarbiya beradi. Maktabga biz o'baramiz 7 yashar bolani maktabga boramiz. U hech narsani bilmaydi. Shunga harf o'rgatadi. Hayotni o'rgatadi. Alifboni tanishtiradi, gapirishni o'rgatadi, muomalani o'rgatadi, madaniyatni o'rgatadi. To' mana katta bo'lib davriga, hayotga qo'shilguncha qanchadan qancha ustozlar tarbiyasi bilan hayotga tayyor bo'lamiz. Mana bugun kechagi prezidentimizni tadbirdagi talablari ham shunaqa bo'ldiki, biz O'zbekistonga bugun boshqacha, yangicha bir nuqtai nazardan qaraydigan, yangicha nuqtai nazar qaysi ma'noda? Biz zamonga mos, zamon juda ham tez rivojlanib ketyapti, texnologik jihatlar rivojlanib ketyapti. Zamonga mos kadrlarni tayyorlashda ustozlar bo'lmasa, qanday qilib talaba masalan hayotni tushunishi mumkin? Alifbo darsini qanday o'tgan bo'lsa, hayotda ustozlar shunday aytadi. Endi men o'zim ham jurnalist sifatida boshlab ustoz qildi nima bo'lgan. Maktabda o'quvchilik paytimda shu tuman gazetasiga yozib turardik. Shu nima ham bo'ldi-da, meni tanqid qilishdi-da. Tanqid qilishdiki, haligi juda ko'p yozadi, haligi siyoh qurmasdan olib keladi. Gazetada shu chiqib ketdi shu tanqid. Bormay qo'ydim tahririyatga. Keyin shu tahririyatga ustoz kelib maktabda direktorni xonasiga chaqirib, sinfdan darsdan, nega yozmay qo'yding, nega bormayapsan? Shunda men aytdimki, tanqid qildinglar ko'rsam, yo'q, bu tanqid kelajakni yubasi. Shu ustoz yana qaytadan mendagi ruhlantirib, yo'lga olib kirib, to universitetga kelgunimcha ancha tayyorlanib qolgandim-da. Mana shu ustozimiz hozir hayotlar, agar ko'rayotgan bo'lsalar katta rahmat aytaman, tabriklab qo'yaman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Rizo Xudoyqulov, Narpay tumanida tug'ilib o'sganlar. Shu ustozimizni bir yo'llari bilan hayotga Toshkentga keldik. Toshkentda katta-katta ustozlar tarbiyalarini oldik. Endi ustozlar nomi ko'p. Men juda ko'p ustozlarimdan Xudoy menga bir qanday ustozlardan bir nima qilgan, yorlab qolgan. Bu borada omadlisiz. Omadliman. O'zbekiston nashriyotida ishladim. Naim Yoqubov o'z tilidinda ham rahbar bo'lganlar, madaniyat vaziri bo'lganlar, u kishi juda katta madaniyat inson edi. Keyin mana Guliston jurnalida Mir Muhsin Domla, O'zbekiston xalq yozuvchisi Mir Muhsin Domla bilan ishlashdik. Keyin yana davom etib ketaverdi. Mana o'zimiz ham hozir ustozga aylanib qoldik. Demoqchimanki, ustoz bilan yuzma-yuz shogird o'tiradigan bo'lsa, ularda baribir haligi qalam tuyg'usi boshqacha bo'ladi. Uni yozish zavqi, shavqi boshqacha bo'ladi. Shu ma'noda ustoz bilan shogird baqamti bo'lgani yaxshi deyman. O'zim ham jurnalistika universitetda dars beraman, jurnalistika ommaviy kommunikatsiya institutida dars beraman. Talabalarimni shu ikkinchi kursga borgan paytda aytamanki, bo'ldi, sizlar o'zingiz talaba emassizlar, sizlar jurnalistsizlar. Keldinglar, mana endi janrlarni o'rganamiz, kerak bo'lsa maqolalar yozamiz, mana bunday qilib yozamiz. Uchinchi kursga bormasa, hammasi tanilib qolda chiqib ketyapti. Mustaqil bo'lishadi. Rahmat. Aynan. Endi bitta she'r o'qib bersam degandim, maylimi agar? Mayli. Albatta. Jon deb tinglaymiz. Chunki bu ustozga bag'ishlangan bugun davra, endi qo'shiq bo'ldi, bitta she'rsiz ham bo'lmas. Qani, marhamat. Ustoz. Oqil farzand ota yu onasini shod qilur. Ustozini boshda toj, ko'nglini obod qilur. Ota berar tarbiya, onasi oq sut bilan ko'nglini aylaydi pok, kamini ustod qilur. Ko'zida balqar mehr, so'zida bordir sehr, ochib qalb pardasini ilmiga imdod qilur. O'ktamom, ta'rifiga so'z izlab ovorasan, boq o'zing ahli olam navoyini yod qilur. Demishlarki, so'zi nur, ziyosini ko'zga sur, bo'lsa tun ustoz uni gardila barbod qilur. Ko'taringki nuqtada jasur chiroyli bir sovg'aga navbat bering. Aytgancha xabaringiz bor. Shu fursatlarda biz Marat akaga so'z navbatini bergandik. Emadim, biroq gapirdilar, bilmadim-ku, lekin keling, kayfiyatingiz yana bir ko'taradigan bir sahifa bor. Aynan siz uchun. Shogirdlar kelishgan. Shogirdlardan ustoz uchun munosib chiroyli qarshilar bilan taqdim etamiz. Assalomu alaykum. To'yga to'yana deganlaridek. Marhamat, marhamat, marhamat. Maxsus musiqalar, qarsaklar, yaxshi bir kayfiyatda. Marhamat. Ana ustoz. Kompaniyasi tizimida faoliyat olib borayotgan tasvirchilar, shogirdlaringiz bir qismi. Ana. Ana. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Mikrofon beramiz menimcha ularga. Bir og'iz gapirmasa ketishi yo'q. Marhamat.
Katta rahmat. Salomat bo'linglar. Katta rahmat. Shuncha hurmat qildinglar. Mandan qaytmasa, Allohdan qaytsin. Katta rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Omadingizlar bo'lsin. Salom. Shogirdlarda shogirdlardan bir qabul eshitdik. Mikrofon oling, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Maratiga mana shogirdlaringiz hammasi bugun aksiga olib hamma hozir ishlaydi, har xil jabhada mana boy etishdi. AQShda bor, Rossiyada bor, qo'shni Qozog'istonda bor, Belarusiyada bor, Qrimda bor. O'zbekistonni hamma tarafida hamma shogirdlaringiz ishlashyapti. Maratiga ilohim sizga o'xshab yuraylik, siz yoshlaringizga yetib, siz yoshingizda mana shunaqa izzat hurmatga sazovor bo'lib yuraylik biz ham. Assalomu alaykum. Sizlar mehmonlari, Marat doda. Marat aka men birinchi ustozim bo'ladilar. Men kelganimda bu yerda yosh bola edim-da. Yosh bola edim, mana o'zlarining qo'llarida ta'lim oldim. Operator mahoratiga o'rgatdilar mana. Marat doda, 100 dan oshib yuring. Xudo xolasa 100 yoshlaringizda ham mana shu studiyada o'tirishga nasib qilsin. Bolalaringizga bosh bo'ling. Sog'-salomat bo'ling. Navara, chevara, avara to'ylarini ko'rib yuring. Birgalikda sog'-salomatlikda yurishga nasib qilsin. Shu yerda turgan odamlar hammaligi o'ylagan niyatlariga yetib yurishsin. Sog'-salomat bo'ling. Marat doda. Gapiradiganlar. Rahmat, rahmat. Ketib qolmaysiz bir go'zal musiqa bilan. Biz ham rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Men ham ikki og'iz gapirsam, Marat akam haqlarida. Marhamat. Bizni ham talabalik paytlarimizdan ilk qadamlarimizdan boshlab shular tasvirga olishni boshlaganlar. O'sha 83-chi, 84-chi yillardan boshlab bizni tasvirga olishni boshlagan. Endi ko'p juda ham ustozlar, hamkasblaringiz, ham albatta operatorlar, rejissyorlarimiz juda ham ko'p. Hammalariga shu fursatdan foydalanib men rahmat deb qolaman va sizga ham rahmat deymanki, ilohim shogirdlaringiz bildirgan niyatlar amalga oshsin. Salomat bo'ling, sog' bo'linglar. Rahmat, hammalariga. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Tadbirlarda tabrikdan keyin raqsga deydi-yu. Bitta shularimiz bor deydi-ku. Katta rahmat, minnatdorlik bildiramiz. Ustozni shunchalik hurmat qilib, e'zoz qilib keldingiz, minnatdorlik bildiramiz. Bu qaytarib beradi shartda. Qancha yaxshilik qilsangiz, yaxshilik qaytaveradi va biz yaxshi bir kayfiyatda davom etamiz. Abbos aka, bitta qo'shiq eshitamizmi? Boshqacha ko'rsatuv bo'lyapti. O'zgachasi bo'lyapti. Qo'shiq ham o'zgacha qo'shig'ingiz bor. Marhamat. Ketdik, marhamat. Biz tayyormiz. Vaqti chamandim yana esti shamol o'zgacha vaqti chamandim yana esti shamol o'zgacha har dam bulur atridin ko'nglim hal o'zgacha har dam Lahnu nawar
chemandin yana isti shamal muz gechar har dam bulur atridin kunlim hal muz gechar har dam bulur atridin kunlim hal muz gechar ganju dalal muz gechar isti shamal muz gechar. Sizdan xafaman lekin aka. Nimaga? Shu iste'dod, shu ovoz bilan qayerda yuribsiz? Siz tanimasangiz endi ijod qilyaptilar deganimi? Yana keladi, boshqacha bo'ladi lekin. Salomat bo'ling, mazza qiling, gap bo'lishi mumkin. Yaxshi kayfiyatda davom etamiz. Ha, mikrofonga. Aha. Abbosjon, albatta hozirgi yoshlarimiz ichida juda ham yaxshi, ilg'or, chiroyli ovozga ega shunaqa bir ham ustozlik darajasidagi institutda dars beradilar, ham o'zlari ijodda hozir eng yaxshi shu ijrochilarimizdan. Salomat bo'lsin. Muvaffaqiyat. Go'zal ijro, ovozingiz ko'rsatmasin. Asrang. Va biz davom etamiz. Zerikib qolmayapsizlarmi? Sizga ham mikrofon beraylik. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Kayfiyatlar yaxshimi, Dilfuz opa? Rahmat, xudoga shukr. Endi Abdulla Avloniyda bo'layotgan mana oxirgi yangiliklar haqida, umuman pedagoglar hayoti haqida mana ko'p ma'lumotlarni eshitdik, xursand bo'ldik. Umuman sizning fikringizcha o'z kasbingizdan kelib chiqib bosh mutaxassis sifatida bugungi kunda o'qituvchilar malakasini oshirish yuzasidan qilinayotgan yangiliklar haqida bir ma'lumotlar bersangiz, chunki malaka oshirishga o'zi bir aynan keltirib o'tilgan sohalar bor-da, hamma soha ham malaka oshirmaydi, lekin o'qituvchilar albatta malaka oshirishlari lozim va malaka oshirish jarayonida ular yaxshi bir yuqori texnologiyalardan foydalanishlari, bilishmasa o'rganishlari, ular uchun seminarlar tashkil etilishlari, bu aynan mana shu mas'uliyat, demak siz faoliyat olib borayotgan dargohning zimmasiga tushadi. To'g'ri aytasiz. Mana hozir hurmatli rektorimiz aytib o'tganlaridek, o'qituvchilarimizni uzluksiz ravishda malaka oshirib borishlari uchun prezidentimiz tomonidan 231 sonli qaror qabul qilindi va uni aynan bugun tabiiy fanlar bo'yicha 16 ta singapurlik mutaxassislar bilan hamkorlikdagi kasbiy rivojlanish kuni boshlangan. Bunda o'qituvchilarimiz aynan xalqaro tadqiqotlarda ijobiy o'rinlarni egallash uchun o'quvchilarimizda raqamli dunyoda o'rganish, o'quvchilarga qanday qilib raqamli dunyoda o'rgatish usullarini o'rgatadigan tarzdagi mavzular keltirilgan. Mana hozir san'atkorlarga aniq va tabiiy fanlar kerakmasmi degan savol berdingiz. Mana shu tarzda o'qitish raqamli dunyoda o'quvchilarimizni aynan asoslangan manbalardan axborotlarni olish va ularni to'g'ri qo'llash va har bitta soha vakili albatta aniq, ya'ni matematik savodxonlik, tabiiy ilmiy savodxon shaxs sifatida maktabda tarbiya ko'rishi, aynan ta'lim bilan bir qatorda tarbiya ko'rishi ko'zda tutilgan metodikalar o'rgatib kelinmoqda. O'rgatish yana takomillashtirilyapti. Ya'ni o'qituvchi 5 yilda bir marta malaka oshiradi, shu bilan bir qatorda o'zini metodik kunlarida ham kasbiy rivojlanib boradi. Bu kasbiy rivojlanishda faqatgina o'z fani nuqtai nazardan emas, balki o'qituvchi uchun kerakli bo'lgan barcha qirralar, ya'ni huquqiy savodxonlik, darsni, sinfni boshqarishga oid bo'lgan bilimlar berib boriladi. Rahmat. Va mana hozir STEM markazi tashkil etilganligi haqida, ya'ni bunda bir nechta fanlarning o'zaro integratsiyasi amalga oshadi. Aynan agar shaxs ham uning chap va o'ng miya yarim sharlari bor, bir tomoni analitik fikrlashga, hisob kitob o'qish, yozishga qaratilgan bo'lsa, ikkinchi tomoni tahlil qilish va ijodkorlikka qaratilgan. Ya'ni o'z-o'zidan mana shu aniq va tabiiy fanlar, o'qish, yozish va san'at STEM orqali takomillashtiriladi, birlashtiriladi. O'quvchilarimiz maktabga kelganda shunchaki vaqtini o'tkazish uchun emas, balki o'rgangan bilimlarini hayotida qo'llashga, aynan mana shu yondashuv orqali amalga oshiriladi. Rahmat, rahmat. Studiyamizda yana bir
کچیک میخمان در رمزم بارده حاضر اوندن آلدن توخت سنگیز بر دقیقه من بر ارتد شیر اشتب اوتسک و فینلاندیه ده ملک آشروب کلگه اوتو چومزگه خم سوز برسک دیاد من قسقگینه وقتمز حقیقت تکیم قالده کسلارمزگه خم نبت برامز سیتار شامراد و نوردگ اونیورسیت ده اوتو چی صفت فعالیت آل بارسز و یقن فینلاندیه ده ملک آشروب کلدنگیز که وقتمز آز خالده سیز میخمالر شیچر خم بلا سخبت نه یکونی گیت خز بالشمز کرد السلام علیکم استادlar بیرام لارینگیز مبارک بولسن. اصلا ده هر کنوب از استادlar کنوب بولش کرک. اختوچلار کنوب علاوه خدا بریل دبر مرتی ماست. هر کنوب بیرام بولش کرک دی بولی من. از دلفرز پیگیر دل ملک آشرشت زم حق ده. ملک آشرشت زم مینگ بیگانه ماست. چونکی اوزم سمرقند ولایت ده ملک آشرش اینستیتوت درس بیرگم من بر مدت اولانی اینستیتوت دیم اشلگم من. خازر اونیورسیت فعالیت یورتیب من. خلقارو نوردیک اونیورسیت رهبریت بزگی شناق امکانیت نبیرده. فینلاندیه ده ملک آشرب کلش. بلاسز فینلاندیه دولتی 10 یلدر کی دنیاده بختلی انسانلر یشاوچ مملکتلر ریتینگی ده برنچ اورن نالب کلیبده و بو بخت تشنچاسی اندکسی تعلیم تربیه گه، تعلیم تزمه قای درجه در روژ لنگر لگی گه قرب خم بیلگی لنده و قوله ورسه دلار حضور پر من بلاسز خلقارو تدقیقات لر، پیزا، پیروس تدقیقات لر ده فینلاندیه دولت دن قطنشکن اوکوچیلر خر دایم یتکچه اورلرده کلده بونو سرنمه دیکن دیگن مناده شنو ارگانشکه باردیک اونو سرلار جده هم کب لیکن انسان خنده کز بلن قراشگه باغلق من اویلدم که اوکوچیلرن خیات که تیارلش این مخم سریکن o'quvchilarni universitetga emas yoki olim bo'lishga emas balki odam bo'lishga bizda ham maqol bor-ku olim bo'lma odam bo'l degan o'sha birinchi o'rinda ijtimoiy hayotga mustaqil hayotga tayyorlashga juda ham yuqori saviyada e'tibor berishar ekan biz yoqda bog'cha tizimi, maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, oliy ta'lim va oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimlarini ham bevosita o'rgandik va shu xulosaga keldimki, biz o'quvchilarimizni hayotga tayyorlasak, baxtli inson bo'lishga tayyorlasak, albatta o'quvchilarimiz yuqori natijalarni ko'rsatadi, chunki bizning o'quvchilarimiz juda ham kuchli. Biz serquyosh mamlakatda yashaymiz. Bu yerda millatni temperamenti ham borda. Masalan, ular shimoliy hududda yashaydi, o'ziga yarasha flegmatik temperament yuqorilik qiladi. A bizda sangvinik, xolerik temperament yuqori. Ya'ni qonimiz qaynoq bizni. Ya'ni biz nimanidir o'zlashtirayotganda tez o'zlashtiramiz va tez javob qaytaramiz va tez munosabat bildiramiz, tahlil qilamiz. Shu tufayli bizning o'quvchilarimiz dunyo o'quvchilaridan kam emas, bizning o'quvchilarimiz yevropaliklardan hech qanaqa kam emas, faqatgina biz ularni hayotga tayyorlashimiz kerak degan ma'noda. Mana bitta yaqqol misol. Mana Tomarisa dunyo bo'yicha 2-chi o'rinni olibdilar. Koreys tili bo'yicha. Ofarin. Koreys tilida so'zlashish. Mahoratli, iqtidorli talabalardan biri. Endi bizga o'zbekcha emasda koreyscha salom alik qilib va bayram bilan ustozlarni bir tabriklab qo'ying. Annyeonghaseyo. Chonen Tashkentda Aju Daehakgyo-so gonggubhaneun 2학년 학생 Tomaris라고 합니다. Monjo geu sisseunghye nareul jinsimeuro jukhadreumnida. 건강하게 행복하게 오래오래 오래오래 살기를 바랍니다. 감사합니다. 타브릭 타브릭 볼드 sizlarga. 감사합니다. 바이람 타브릭이 볼드. Shukrlar yo'q-a. Tashkurni ham o'xshab ketyapti. O'xshab. Til qancha o'rgansangiz anaqa ekanda. Yaxshi, juda ham yaxshi. Va jarayon qanday bo'ldi o'sha ikkinchi o'rinni egallashdagi shu o'sha muhitga bizni olib kiring ozgina. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Hozirgi vaqtda men sol Aju universitetining 2-chi kurs studentiman. Koreys filologiyasi ham menejment fakultetinda. Sol osha yil avgust ayında bo'lib o'tgan Laos mamlakatida bo'lib o'tgan xalqaralik koreys so'lyu madaniyati bo'yicha tanlovda O'zbekiston atidan 2-chi o'rinni oluvga muyassar bo'ldim. Oparin. Sol tanlovda 52 mamlakat qatnashdi. 52 mamlakat ichidan 2-chi o'rinni egalladingiz. Yevropa mamlakatidan Fransiya mamlakati qatnashdi, Avstraliya hamda so'l Shig'is Aziyaning hamma mamlakatlari qatnashdi. Tanglovda o'zi koreys odamlar ham qatnashdi, Koreya mamlakatida qatnashdi. Biroq Koreya mamlakatining odamlari ular bo'lak qatnashdi. Bizlarda sol koreys tilini birinchi o'rinib, boshqa mamlakat, boshqa kelgan odamlar
сол қатнасушылар бөлек-бөлек қатнасып, соған қарап бағаланды. Саламат болыңыз, саламат болыңыз. Сізге Хасиет білен Хамитке ағы сұхбатлашсек, шы білен көрсетуге көнесеміз. Хасиет, демек, Тачикистондан келіп, Өзбекистанда тәлім алыпкен. Өзбекистан тәлім тізіміге, мана шы юрты намдан кәтті ишанч білдіріп, мана шы ишанч білен келіп, Өзбекистанда оқияткен тәлібелерден. Өзбекистанды яш көрасыз ма? Албатта. Неге Өзбекистан тәлдіңіз тәлім алыш үшін? Ассалам алейкум. Өзбекистан таладым, чүнкі халқаро талым берады. Албатта профессорлар ям зор, адамлар ям зор. Өзіміздекі былай деген адамларымыз үшін Өзбекистан таладық. Саламат болыңыз. Қатты рахмат. Бізді SMS бол. Барчы ұстаздарды байрам білен, чын қалбымдан табриклеймен, Деновдан Сирожиддин. Ассаламу алейкум. Дастур жаткорлары мен, Қашқадария вилояты Китап туманы, Паландара махалласы, Дейшқон қышлағыда яшаушы Хаким Джамоловны чын қалбымдан табриклеймен, делген яқынлар номдан. Гүлістан Давлет университетінің барчы ұстаздарыға мен рахмат. Біз шоғырлар бақтыға оман болысын. 2008 филология факультеті талабалар номдан Қолдашова Шахнозахон, ұстаздарға байрам мұбарек болсын, еш қачан чарчашмасын дейілген Гүлістан шахрыда. Албатты оқиын, албатты біз оқыдық, минадарлы білдіріміз. Ұстаздар, тәшіріп үшін рахмат, минадарлы білдіріміз, байрам бардаван болсын. Еш қачан кәсел болмайлар. Кәсел болышға хақилар ек дейдік ө. Саламат болыңыз. Құрсан болдық. Шәкетлер, бақтыға сау болың. Хақиқатта барчы ұстазларыны мұбарек бұрт етіміз. Ситуара юқарда еткенедік. Әсліда, қар күні ұстазларыны, нұма дейді, бір байрам сұфатта мәне шу күні шонлесек, өз байрам қам шарт емес ұстазларыны құрмат қылсәңіз, ізетіні жойге қойсәңіз, олар сізлерге бері өткен вазифаларын өз вақтыда бажарсәңіз, ең мұхымы, яқшы инсан болсаңіз, шыныз етеді. Yenə görüş günçə xayr, salamat bulun. Erkin əkədən, qoşuq, mahlıq qalar, qoşuq. Bizim cananı Mahlukalar, özler gey mahliyalar, kılgendeyin temennalar, ya indemey keturlere. Ne türlere Bizim canan mahluk alır Özlerge mahli alır Bizim canan mahluk alır Özlerge mahli alır Kırgendeyin temennalar Yah indemeyi ki türlere Ah indemeyi Köngül açtın bir neçe bar, vermeydiler hiç itibar. Köngül açtın bir neçe bar, vermeydiler hiç itibar. Zorumuz yok, zarımız var, yahnım külüp koyarlar ey, ah yürekimi koyarlar ey. Zorumuz yok, zarımız var, yahnım külüp koyarlar ey, ah yürekimi koyarlar ey. Ah kimni hem küterler ey Kalbim tola ni armanlar Yap çarpırı öterler ey Ah kimni hem küterler ey
tilab o'zlariga intizor men izlariga to'yib bo'lmas ko'zlariga yoqishdim sezurlar ey ohmunchalar yezurlar ey to'yib bo'lmas ko'zlariga yoqishdim sezurlar ey ohmunchalar yezurlar ey bizim jonon mahliqolar o'zlariga mahliyolar bizim jonon mahliqolar o'zlariga mahliyolar qilgandayin tamannolar goh indamay keturlar ey goh indamay keturlar ey qilgandayin tamannolar goh indamay keturlar ey goh indamay keturlar ey goh indamay keturlar ey goh indamay keturlar ey